to'qqizinchi sinf olimpiada savoli beshinchi masala beshinchi masalani yechimini ko'rib chiqamiz o'n litr normal sharoitda vodorod va noma'lum gaz aralashmasini degan massasi yetti butun sakson ikki gramm kelar ekan aralashma tarkibidagi barcha vodorodni olish uchun o'n bir oltmish sakkiz gramm ruh metall suyultirilgan sulfat kislota bilan reaksiyaga kirishdi noma'lum gazni mader massasini toping degan hop nima qilamiz endi qaranglar o'n litr demak gaz aralashmasi bo'ladigan bo'lsa endi uni x litri bilmaymiz hozir u qanchadir vodorod yana 10 minus ks esa bu o'sha noma'lum gazni hajmi hisoblanadi o'shani men a deb belgilab oldim tushunarli endi mana bu x xni qiymatini topishim kerak bo'lmasam u yog'a yechishni iloji bo'lmaydi tenglama tuzib men a ni ko'paytirishimiz kerak yechib bo'lmaydigan ikki noma'lum tenglamasga kelib qoladi o'shani oldini lish uhn bizga mana o'n bir oltmish sakizgram ruh metalni bergan shu suyultirilgan sulfat islai bilan ta'sirlashsa qanchadir vodorod ajralib chiqadi normal sharoitda o'sha mana u ixni qiymatiga teng bo'ladi topaman o'shani mana ruh plyus sulfat kislota hosil bo'ladi rux sulfat va vodorod ajralib chiqadi demak oltmish 65, besh oltmish beshdan endi mana yigirma ikki butun o'ndan to'rt litr ajralib chiqadigan bo'lsa o'n bir oltmish sakkiz grammdan ni x deydigan bo'lsam e hisob kitob qilaman to'rt butun nol yigirma besh litr bo'ladi demak vodorod gazini hajmi to'rt butun nol yigirma besh litr ekan endi o'sha noma'lum gazni hajmini topaman o'ndan ayirib yborishim kerak to'rt butun nol yigirma beshni bo'ladi besh butun to'qqiz yuz yetmish besh k o'zi shu besh butun to'qqiz yuz yetmish besh litrga bu noma'lum gazni hajmi endi o'rtacha malyяр massani topish formulasiga qo'yishim kerak e, demak uning uchun nima qilaman mana o'n litr bu normal sharoitda gaz aralashmasi yetti butun sakson ikki gramm kelsa men yigirma ikki butun o'ndan to'rt litr qancha massa keladi desam shu ikkita gazni o'rtacha malяr massasini topgan bo'laman hisob kitob qilsam o'n yetti yarim degan javob kelib chiqadi demak o'n yetti yarim gramm mol bu nima degani mana bu ikkita gaz vodorod va noma'lum a gazni aralashmasini o'rtacha moleklya massasi ya'ni bir molini massasi o'n yetti yarim gramm kelar ekan tushunarlia ho'p endi bunday qilamiz to'rt butun nol yigirma beshni ko'paytiramiz ikkiga ya'ni vodorodni massasi kelib chiqadi besh butun to'qqiz yuz yetmish besh ko'paygan a demak noma'lum gazimizni massasi bo'lib bo'libo kerak endi shuni umumiy hajmga ya'ni to'rt butun nol yigirma besh besh butun to'qqiz yuz yetmish besh bo'ladi demak a xuddiki endi buni mol qiyosida olyapmiz 4.025 mol vodorod bor 5.975 mol o'sha nomalum a gaz bor qiyosida oliz tushunarli o'rtacha maarmassani topishi shunday qilsak bo'laveradi bunga haqqimiz bor endi buni tenglashim kerak 17.5 ga. Xo'p, 10 da 17.5 yetti ko'paytirsam 175 bo'ladi demak undan oldin 8 to'rt butun nol yigirma ko'paytirsam 8.05 bo'ladi 5.975 a teng bo'ladi bir yuz yetmish beshga ho'p endi aniq qiymatini uchun nima qilaman bir yuz yetmish beshdan sakkiz butun nol beshni ayirib chiqqan javobni besh butun to'qqiz yuz yetmish beshga bo'liboish kerak demak bir yuz yetmish beshdan ayirib tashlayman sakkiz butun nol beshni bo'lioman besh butun to'qqiz yuz yetmish beshga biza to'g'ri javob yigirma sakkiz yigirma sakkiz gramm ekan menimcha bu azot bo'lsa kerak demak masala yechildi e'tibor uchun rahmat